ham bor, bemalol shunday olib qo'yib olsa bo'ladi. Mana kompyuterlari, provodalari, nima zapchasi deysiz, yechib ham beraveramiz. Bor. Sizda aka yana bitta yangiligimiz bor. Carvil degan yangi Rossiyani brend kirib kelgan. Bu kompaniya Trialli brendi ostida amortizatorlarni beryapti. Bu amortizatorlarimizga 2 yil garantiya beramiz. Bu tomon yangi kuzov zapchaslarimiz, kuzov shenkalarimiz bo'lsa, bemalol ustalar bilan ham hamkorlik qilaveramiz. Call center doim aloqada. Call centeri nechigacha ishlaydi aka? Ertalab soat 8 dan kechqurun 19:00 gacha bemalol telefon qilishlari mumkin. Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hozir Marg'ilondagi stansiyaga kelib turibmiz. Ya'ni bir pitay bu joyda, ya'ni avto zapchaslar bor. Koreyadan birinchi qo'l keladi. Bundan tashqari yangi motor, ishlab chiqqan motorlar ham bor. Xohlagan turizdagi avto zapchaslar, bundan tashqari kulush, instrument, hamma narsani topishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu tomonda hozir Lacetti, ya'ni 1.8 li motorni avtomat korobka qilishyapti ekan. Hozir serli holatda o'zlari yig'ib berishibdi. Sizlarga to'liqroq ma'lumotni Tolib akam bilan birgalikda beramiz. Birinchi bo'lib motor korobkalarni tushuntirib beramiz aka. Assalomu alaykum. Sog'liq yaxshimisiz? Charchamasdan. Mana bu tomonda akalar Gentra'ni stalba holatda o'sha 1.5 motori turibdi ekan. Bu tomonda Damas, Labo, Matiz, hamma narsa bor akalar. Xudo xolasa bizdan like bosib qo'yinglar, qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. Ko'pchiligiga tarqalsa, sizga kerak bo'lmasa ham boshqa insonga kerak bo'lishi mumkin. Xo'p, bo'lmasa boshladik. Bu stalba holatdagi nech pul aka? Stalba holatda Gentra Nexus 3 Cobaltga tushadigan motorimiz Xitoydagi 5000 km garantiya beramiz. O'zini yog' filtri, prikladkalari bilan birgalikda bo'ladi. 6.400.000 so'm qilib beramiz. 6.400.000. Podpischilarimizga xolos. Ha, bunisi-chi Damas. Xo'p, Damas motorimiz, Damasda Xitoy motori. Buni ham 5000 km garantiya beramiz. 5 million so'm qilib beramiz mana shu holatda. Oshirilmagan. Labo motorlarimiz 7.200.000 so'm sotilgan. Sizni podpischilaringizga, o'sha Instagramimizga podpiska bo'lganlarga 6.900.000 so'mdan qilib beramiz. Demak, hozir skitkasi bor, xudo xolasa. 300.000 so'm skitka qilib Bu beramiz. koreyskisi, to'g'rimi? Koreyskiy. Bu ham Xitoy, bu ham Xitoy. Ikkita Xitoy, qolganlari koreyskiy rabochiylarimiz. Koreyskiy. Xo'p, Damas motorimizni 6.800.000 qilib beramiz. 6.800.000. Matiz. Xo'p, Matiz Euro motorimiz bor. Euro motorimizni biz doim 4.5 million so'm sotilganida 4.200.000 so'mdan qilib beramiz. 4.200.000. Bu ham skitkasi bor. Bu-chi? Xo'p, keyin Spark motorlarimiz bor. Spark 1 li motorimiz bor. Spark 1 li motorimizni 2.800.000 so'mga tushirib beramiz mana. 2.800.000 ga stalba holatda. Stalba holatda bo'ladi. Koreyadan kelgan. Ha. Bu 1 li motor, ha? Hozir hammasi 1 li motor Sparkniki. Spark 1 li motorimiz. Xo'p, keyingisi Epica motor. Epica 2 li motorimiz bor. Epica 2 li motorimizni 6.5 million so'm qilib beramiz. Xo'p, Matiz 1 motor. Xo'p, Matiz Base motorimiz. Matiz Base motorimiz 5.5 million deyapmiz. Uni kamini qilib beramiz. Bu o'sha Koreyadan kelgan, ha? Koreyskiy. Mana kollektori yo'q, 5.5 million so'm stalba holatda, bu qo'shimcha jihozlari hisoblanmaydi. Stalba holat mana bu holatda bo'ladi. Buning ichida hech qanaqa qo'shimcha kollektor, isparator, boshqa nimalari bo'lmaydi, dinamolari bo'lmaydi. Ha, demak stalba holatda bo'ladi. Juda ham yaxshi. Lacetti 1.6. Xo'p, Lacetti 1.6 motorimiz bu rabochiy, Xitoydan keltirilgan bu ham, lekin rabochiy holatda 5 million so'm qilib beramiz. 5 million. Xo'p, endi bu tomonda K5 Hyundai Sonata motor. Xo'p, K5 ga ham tushadi, Hyundai Sonataga ham tushadigan motorimiz 21 million so'm sotilgan. Hozir aksiya ketyapti yuklarimizga. 18 million so'm qilib beramiz. Stalba holatda, zbormas. Zbormas. Xo'p, juda ham yaxshi. Endi Orlando Cruise Tracker 1 ga tushadigan. Bu motorimiz universal motor hisoblanadi. Orlandoga ham tushadi, Cruise'ga ham tushadi, Tracker 1larimizga ham tushadi. Xo'p, bu motorimizni qilib beramiz. Yozganmiz buni. Endi yozib oldinglar akalar, bitta yozilmagan ekan, hammasini ko'chirib chiqdingiz. Bu motorimizni 6.5 million qilib berar ekanmiz aka. 6.5 million so'm. Xo'p, bu tomonda endi Cruise bilan Chevrolet 1.6 motor. Xo'p, Cruise 1.6 motorimiz bor. Cruise 1.6 motorimizni 6 million so'm qilib beramiz aka. Stalba holatda bular ham. Xo'p, Malibu 2 atmosfernik. Malibu 2 atmosferniymiz. Yo, bular yozilmagan. Bular yozilmagan, ha? Bularni telefon qilishsa, xudo xolasa, Captiva 3 motorlar ham bor ekan akalar. Bu ham o'sha ko'rib turganingizda, bu ham Koreyadan keladi bular, ha? Hammasi Koreyadan keltirilgan rabochiy stalba holatda qilib beramiz. Kerak bo'ladigan bo'lsa dinamlarini, boshqa zapchaslarini ham yechib beraveramiz. Malibu 2 atmosfer, Captiva 3 motorimiz zbor holatda turibdi. Shuni qo'yib yurgizib yuborsa bo'ladigan holatda. Kompyuterlari bilan birgalikda turibdi. Korobkalarni nari tomondan ko'ramiz. Xo'p, korobkani endi bu tomondan spiska qilganmiz, o'shaning uchun adashmasligi uchun akalar. Xo'p. Gentra mexanika korobka nech pul? Ketdik. Gentra korobkamiz mexanika 4 million so'm sotilgan, 3.800.000 so'mga qilib beramiz podpischilarimizga. Cobalt mexanika. Keyingisi Cobalt korobkamiz turibdi. Cobalt korobkamiz 4.800.000 so'mdan ekan. Nexia 3 avtomat korobkamiz 10 million so'm ekan. Buni ham kelishtirib beramiz, xudo xolasa, narxlarini tushirib. Epica 2 li mexanika korobkamiz bor, bu 4.5 million so'm. Undan keyingisi Spark korobkamiz bor. Spark 1.25 yangi motor, Toshkent motor deyshadi.
Aveo Buni yozganmisiz? Buni narxini qo'yilmabdi. Hozircha 4 million 800 ming qilib beramiz 1.25 4 lik. million 800. Undan keyingisi Spark 1 avtomat korobka 1.5 million so'm qilib beramiz. Narxini tushirib yubordik buni ham. Aveo avtomat korobkamiz turibdi, 2.5 million so'm qilib beramiz. Bu Aveo avtomat korobkamizni hozir yangi motor Sparklarimizni avtomat korobka qilishga ishlatyapmiz. Bemalol o'sha yangi motor mexanika Sparklari bo'lsa, olib kelsa avtomat korobka qilib beraveramiz. Nexus ga ham tushadi. Narxi arzon bo'ladi, ha, xudo Nexus ga ham xolasa. tushadi. Lacetti 1.6 lik avtomat korobka. Lacetti 1.6 avtomat korobkamiz 3 million 600 ming so'm. Xudo xolasa podpischilarimizga buni ham narxini tushib beramiz. Lacetti 1.8. 1.8 mexanika korobkamiz 1 million 900 ming so'm chiqyapti ekan. 1.6 ga ham mexanikaga tushaveradi. Tushaveradi. Undan keyin Cruze 1.6 avtomat korobkamiz bor, 3 million so'm turibdi va Malibu 2 atmosferniy motorimizga avtomat korobkamiz bor, 12 million so'm qilib beramiz. Bundan tashqari Malibu 1 ga, Tracker 2 ga ham avtomat korobkalarimiz bor. Captiva 3 ga to'liq hamma narsasi bor, motor korobkalari bilan bor. Bundan tashqari tepa qatorimizda mana Matizdan boshlab turib Malibu 2 ga boshlabgacha bo'lgan hamma galovkalarimiz xolasin zibor holatda, xolasin o'sha quruq holatda yechib tayyorlab beraveramiz. Juda yaxshi. Mana bu tomonda Malibu, Captiva akalar, Cruze, Malibu 1, Lacetti, Nexia 2, Nexia 1 shularga, Sparklarga, Damas'li, Tiko'larga hammasiga galopkani eskisi ham bor, yangisi ham bor. Eski deganda bu rabochiy o'sha Koreyadan kelgan. Akalar o'zi Marg'ilonga kelib turib, misol uchun Mino desalaring juda ko'pchilik biladi. Marg'ilonlarga yangilik emas. Faqatgina bu endi atrofdan zapchast kerak bo'lganlarga bu videoni olyapmiz. O'shani to'g'ri tushunasizlar. Bu narsani xaridori gir, xudo xolasa. Endi ichkariga ham kiraveramiz mana. Kiradigan bo'lsalar ham bu tomonda mana granata O'ylarimiz bor bu tomonda. Yangi Karcher, Parcher ulas hamma yo'q bor. Bu tomonda mana stop. Kesalar mana shu yerda sizlar kutib olishadi, xudo xolasa. Bu tomonda mana instrumentlar ustalar uchun. Bu tomonda aksesuarlar degani yaxshimisizlar, chachimik. Kelsak bo'ladimi? Bemalol. Ana. Bu tomonda endi akalar o'sha aksesuar, yangi aksesuarlar, kabel, sabel hamma yo'q bor. Misol uchun mana shu yerda o'zida bitta mashina terib kelsa ham bo'laveradi. Bemalol, bitta kuzovlarimiz ham bor, sklatimizda hozir xudo xolasa sklatimizni ham ko'rsatamiz. Keyin telefon raqamlarimiz 55 549 49 va 801 49 49. Mana shu yigitlarimiz telefonlarni bemalol ko'tarishadi, bemalol telefon qilishlari mumkin. Operatorlar ishlab Call center doim aloqada. Call center nechigacha ishlaydi aka? Ertalab soat 8 dan kechqurun 19:00 gacha bemalol telefon qilishlari mumkin. Call centerimiz doimiy aloqada bo'lib turadi. Aloqada bo'lib turadi. Endi zapchastga kirsak bo'ladimi? Bemalol sklatga kiraveramiz. Bu tomondachi? Qanaqa kiramiz? Akalar endi bu tomonda kuzov zapchastlar, oyna, misol uchun elektromobillarga ham aka zapchastlar bor hozir. Bor, xudo xolasa. Bizga yana bitta yangiligimiz bor. Carvil degan yangi Rossiyani brend kirib kelgan. Bu kompaniya Trialli brendi ostida amortizatorlarni beryapti. Bu amortizatorlarimizga 2 yil garantiya beramiz. Oldin 8 oy, 6 oygacha berilardi. Eng professionallar 6 oy berardi. Bu kompaniyamiz hozir 2 yil garantiya bilan Matizdan boshlab turib Malibu 2 gacha bo'lgan barcha amortizatorlarni qilib beryapti. Hozir bu amortizatorda qo'ygandan keyin 2 yil ichida agar bir narsa bo'lsa, yangi yo'q qo'yib yuborsa, yangi qo'yib berish. 23,5 oyda qaytib kelsa ham yangisiga almashtirib beriladi. O, mashalloh. 2 yil garantiya. Yangi narsa bo'libdi. Endi aka bu. Xudo xolasa, eng o'zini sifatiga ishonyapti bular. Xo'p, mana akalar endi bu tomon kuzov sklatimiz bo'ladi. Bu tomonda o'sha barcha turdagi avtomobillarimizga buferlarimiz bor, zavod sex buferlarimiz bor. Bizda sex buferlarimiz eng arzon narxlarda qo'yib beramiz. Bundan tashqari faralarimiz istalgan turdagi mashinaga topib beramiz. Bu tomon yangi kuzov zapchastlarimiz, kuzov akalarimiz bo'lsa, bemalol ustalar bilan ham hamkorlik qilaveramiz. Xudo xolasa mana akalar. Hamma narsa bor, xudo xolasa. Zavod. Ha, zavodda bular? Zavod, sex qanaqangisidan desa topib beramiz. Bizda har 3 xil taklif bo'ladi har doim. Gulishtirlarimizgacha mana boklarimiz, bu tomonda mana buferlarimiz bor. Yana bitta qo'shimcha Mino kompaniyasining qo'shimcha yangiligi bor. Adashmasam 2 yildan beri shu an'anaga sodiq holda ishlab kelyapmiz. Bamferlarni bizdan sotib olsangiz, qo'yib berish xizmatiga kompaniya bonus qilib beradi, o'zi to'lab beradi. Mashalloh, juda ham zo'r bo'libdi. Akalar, xudo xolasa hamma yo'q bor. Yana nima bor? Yana ko'rsatadigan aka? Hop, sklatga kiramiz. Sklatga kiramiz. Kelar mana sklatga ham keldik. Xudo xolasa bu tomonda ham o'sha zapchast, rashetniy bak, xullas bu tomonda Navesda hamma yo'q zapchastlar, xudo xolasa aka. Zapchastlarimiz bor. Mana yangi konteynerimiz kelgan, buni ham yaqinda e'lon qilamiz, xudo xolasa. Buni ochiladi, ochib tushirib e'lon qilamiz. Buni ichida nima bor endi aka? Bunda ham o'sha motorlarimiz, kuzov zapchastlarimiz chiqqan bo'ladi. Orqa tomonimizda polniy kuzov zapchastlarimiz bor. Inshaalloh kuzov zapchastlarimizga ham chiroyli qilib aksiyalarda e'lon qilganmiz. Kommentariy opsiyasiga yozib ketamiz buni ham.
Albatta, u Damas'da nimalar ham bor ekan. Damaslarimiz kelgan. Bu Damaslar elektromobil Damaslar, testoviy Damaslarni Koreyadan so'yib kelingan holati, avtomat korobka bo'lgan bular. Avtomatik mashinalarga tomlar ham bor ekan mana akalar. Tomlarimiz lyuklari bilan zibor holatda turibdi. Bundan tashqari motorlarimiz mana yuqorida aytib o'tilgan motorlarimizdan shxonalarimizda bor. Birortadan ko'rsatamiz. Bularga endi akalar hammasini yasantirib, ne chiroyli nima qilishadi-yu, mana iloji boricha endi zapchasti tushunganlar o'zi ko'pchilik shunaqa bo'ladi. O'zi sklad degan narsa shunaqa bo'ladi. Porsche, Motion, Raspberry 2 deysizlar, xullas hamma yo'q bor. Yo'q narsani o'zi yo'q. Mashinaga kerak bo'lgan zapchastlarda hamma narsasi bor. Shu mexanika, korobka, avtomati, motor, seli, xullas hammasi bor aka. Xudo xolasa hammasini topib beramiz. Hamma yo'q bor, xudo xolasa. Mana yuqorida aytib o'tganimizdek, Cruz korobkalarda aytdik. Mana Cruz 1.6 korobkalarimiz yangi holatda, o'zi rabochiy, lekin testoviy motordan yechilgan, tiniq holatda turibdi. Bularni ustalarimiz hozir Cobalt avtomatga moslab qo'yishyapti. Haydovchilarimizga ancha arzon tushadi bu ham. Mana zapchastlar endi hammasidan bor. Kelib bir qator o'zlaring so'rab telefon qilsalaring ham bo'ladi. Bu tomonda o'sha Matiz Euro motorlarimiz va Damas motorlarimiz bor. Soni cheklanmagan miqdorda bemalol qancha desa O'zbekiston, hatto MDH bo'ylab ham dastavka qilib beramiz. Podpischilarimiz Turkistondan murojaat qilishdi, Qozog'istondan murojaat qilishdi, chiqarib beryapmiz. Bu tomonda menimcha o'sha yengillab qoldi motorlarimiz. Mana o'tgan safarga qo'yilganda mana shu xonamiz to'la turgan edi. Inshaalloh mana o'sha kamchiliklarni bartaraf qilib yetkazib berilyapti. Xudo xolasa. Sinag'ini yoqamiz. Akalar katta, haqiqatan ham bu joy juda ham katta. Mana bu tomonda Amorda Navestayni yoqaylik. reduktor, peduktor, motor, pator, xullas mana hamma yo'q narsa bor. Bu xonamizda Epica, Captiva, Malibu'da motorlari turadi. Mana oldin ko'rsatib o'tgan motorlarimizda mana sklatimizda ham zaxirasi bor. Zibor holatda buni korobkalarni olib qo'yib yuborsa bo'ladi. Mana kompyuterlari, provodalari, nima zapchasi deysiz, yechib ham beraveramiz. Miyalarni yechib ham beriladi, prima qo'ysalar. Xullas, nimani xohlasalaring bor. Nima xohlasalaring hammasidan bor akalar. Eski, yangi hamma narsa bor. Yo'q narsani o'zi yo'q. Endi bitta ortiqcha hamma narsani bitta-bitta ko'rsatib chiqishda imkoniyati yo'q. O'shaning uchun iloji boricha nima qilasizlar? Bular nima endi aka? Xo'p, bu tomonda mana yana zibor motorlarimiz turibdi. O'sha 1.6 motorlarimiz, Lacetti, Nexia'ga o'xshagan motorlarimiz. Bu tomonda ham mana akalar, tomonda va obrazli motorlarimiz bor tomonda. Motorlar ham bor. Hamma narsa bor. Bemalol ekranda akalar nomerlarini qoldiraman. Manzil Marlon shahri stansiya degan joy bor. Ya'ni temir yo'li bor, o temir yo'lini bir pitayda ro'parasida akalar. Ekranda nomer qoldiramiz. Call centerdagi telefon qilsalaring 24 ga 7 ishlashadi. Ya'ni o'sha 8 dan 8 gachami, 8 dan 6 gachami shunaqa. Hozir yozib qo'yaman uni ham akalar. Bemalol kelsalaring bo'ladi. Talab aka, ish vaqtimiz ertalab soat 8 dan kechqurun 19:00 gacha 55 549 49 raqamimizga 19:00 dan keyin bemalol murojaatlarni qoldirishsa, operatorlarimiz ertalab qaytarib bog'lanishadi. Albatta aka, ma'lumotingiz uchun rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Ishlayingiz rivoj.